Hürmetlik vatandaş. Endi ikkinchi parcha leksiyamizni boshlaymiz. Bugungi islaga 2024-yil 11-oyning 20-kun haftaga seshanba vatandaş. Hamdiki vaziyat ve maqolamiz mundaq. 7 cho'ng harakat bilan Jungo Kompartiyasini mag'lub qilish. Prezident Trump urush qilish yorlig'ini tayyorlab bo'ldi. Bu yerga urush qilish ideologiyalik, siyosat sohasida urush qilishchi bu. Prezident Trump urush qilish yorlig'ini tayyorlab bo'ldi. Mavzuli xabar 11-oyning 19-kun Vanvitor betida e'lon qilindi. Xabar mundaq boshlandi. Amerika bilim xazinasi, iqtisod va strategiya tashabbusi 11-oyda bir parcha Jungo Kompartiyasini mag'lub qilish bir yaxshi boshlanish. Mavzuliq doklad e'lon qilib, yangi saylangan prezident Donald Trumpga umumyuzlik iqtisod va davlat boshqarish strategiyasi taqdim qildi. Ve Amerika Jungo o'rtasida keskinlashayotgan iqtisodiy qarshilashga taqobil turmoqchi bo'ldi. Dokladning yadroliq mazmuni 7 turlik prezidentning harakat tashabbusini o'z ichiga oladi. Prezidentning 7 turlik harakat tashabbusini o'z ichiga oladi. Jungo Kompartiyasining yangi so'g'oq munosabatlar urushi tahdidiga taqobil turishni maqsad qiladi. Amerikaning iqtisodiy manfaatini, erkinligini qo'g'daydi. Dokladda mundaq ko'rsatildi. Amerika bilan Jungo Kompartiyasi o'rtasidagi yangi so'g'oq munosabatlar urushi 20-asrdagi Amerika bilan sobiq Sovetlar o'rtasida so'g'oq munosabatlar urushiga o'xshamaydi. Sobiq Sovetlar harbiy kuchga tayinib, zo'ravonlikni saqlab keldi. Iqtisodi ojiz edi. Jungo Kompartiyasi bo'lsa, bundan tamom boshqacha iqtisod va tahdidni vosita qilib, nayt zo'r nopus kuchi va ishlab chiqarish iqtidori bilan zo'ravonlikni saqlab keldi. Va yer shari ta'sir kuchini kamaytdi. Dokladda mundaq ta'kidlandi. Jungo Kompartiyasi Jungoning yer shari iqtisodiy o'rnidan foydalanib, harbiy ishlarni zamonaviylashtirib, qonunsiz harakatlarga yordam berib, Amerikaga umumyuzlik iqtisod urushi qo'zg'adi. Bu dokladning Abdullah kollektivi Prezident Trump hukumati davridagi, ya'ni birinchi qatim prezident bo'lib saylab xizmat ishlagan davrdagi Prezident Trump hukumati davridagi Jungoga qarshi qattiq qo'l arboblar edi. Jumladan Davlat ishlar mahkamasining sobiq amaldori va davlat bexatarligi yuqori qatlamadagi arboblarni o'z ichiga oldi. Ular ogohlantirib mundaq ko'rsatdi. Jungo Kompartiyasining qariniyati endi Tinch okean rayonidan olqib ketdi. Dunyo tartibini o'zgartirishga uriniyotir. Butun dunyoning Jungoning diktator hokimiyat nishonini davr qilib turib, oylanishini maqsad qilyapti. Ya'ni Jungo Kompartiyasi bir markaz, sen mushu markazni davr qilib oylanishing kerak. Hozir dunyoga shundoq ideya va shundoq siyosatni, shundoq diktator hayvisini tangmoqchi bo'lyapti deydi. Men ikki jumlani o'zim tahlil qildim. Sessiya. Bu tashkilot ya bu gruppaning ismini sessiya deydi ekan. O'tirib qo'ygan 7 turlik prezident harakati tuvandikicha. Birinchi, strategik raqobatni moslashtirish, amaldori tayinlash. Jungo bilan Amerika o'rtasidagi strategik siyosatni moslashtirish, amaldori tayinlash. Davlat bexatarlik komitetida Amerika Qo'shma Shtatlarining yangi bir organ qurish. Jungo Kompartiyasiga qartilgan iqtisodiy raqobat siyosatini ijro qilish. Ikkinchi, davlat bexatarlik siyosat ko'rsatkichini e'lon qilish.
Amerika iqtisodini qo'g'dash siyosat yo'lini tuzib chiqish. Jungo Kompartiyasining xalqaro qonunlarga buzg'unchilik qilishi va zulm silishi qatorliq soda harakatlardan saqlanish va cheklash. Uchinchi, bölümler ve organlardan halkıga maslashtirish gruppasi qurish. Davlat mahkamasi, Davlat mudofaa ministrligi qatorliq ko'plagan organlardan gruppa qurib, Jungo Kompartiyasining xirislariga taqobil turish. To'rtinchi, qaratmalikka ega siyosat tadbirlarini o'ttirg'a qo'yib, Jungo Kompartiyasi tizginlab turgan ta'minlash liniyasiga zarba berish. Tamojni bejidan mudofaa ko'rish strategik harakati ta'sis qilish. 5. Yer shari ittifoqdoshlarini tashkillash. Boshqa davlatlarning Jungoga taynib elishini azaytish. Ham xalqaro sistemini o'zgartirishni ilgari surish. Demek bu yer xalqaro sistem deganda Birlashgan Davlatlar Tashkilotimi qaysi bilgili olmaydi. Hozir shu maqolada bergan tashabbusning mazmunining birisi xalqaro sistemini o'zgartirish. Ilgari surish. Jungo Kompartiyasining ta'sir kuchini ojizlashtirish. 6. Amerika Qo'shma Shtatlari Davlat Majlisi bilan hamkorlashish. Davlat Majlisining zaruriy siyosat va vositalar va pul ajratish bilan qo'llashini qo'lga keltirish. 7. Bedel to'lashning zarurligini Amerika xalqiga tushuntirish. Prezident kerak bo'lganda Amerika xalqiga Jungo Kompartiyasining xirislariga taqobil turish uchun to'laydigan badallarni, strategik planlarni ochiq va oshkora tushuntirish. Doklad mundaq hisobladi. 7 turlik tugudimi? Doklad mundaq hisobladi. Iqtisod strategiyasi yo'l qo'yishda xatarga tavakkalchilik qilishga to'g'ri kelsinmi? Jungo Kompartiyasining kengaymichiligini o'z mo'yliga qo'yib o'tishning badali buningdan og'ir bo'ladi. Sesi taklif berib mundaq ko'rsatdi. Aql farosatni ishiltib, Jungo iqtisodining cho'nqur qatlamida gralishib ketgan reallikni tunib, diplomatiya va iqtisod qatlamida Jungo Kompartiyasiga besim ishlatish. Jungo Kompartiyasining kishilik huquqqa xiloflik qilish va bulon-talon qilish harakatiga badal to'lashga majburlash. Jungo Kompartiyasining kishilik huquqqa xiloflik qilish va bulon-talon qilish harakatlariga badal to'lashga majburlash. O'xshashli bir vaqtda Jungo Kompartiyasining yer shari tartiblariga diktator bilan ta'sir ko'rsatishini tozalash va ojizlashtirish. Davlat mahkamasining sobiq siyosat belgilash nishonining ishxonasining mudiri Peter Brokvotis Davlat mahkamasining sobiq siyosat belgilash ishxonasining mudiri Peter Brokvotis bu to'g'rida ta'kidlab bunday ko'rsatdi. Amerika iqtisod va diplomatik strategik siyosatlarda o'zaro to'liqlash orqali embargo, ya'ni ittifoqdoshlik, hamkorlik orqali Jungo Kompartiyasining yer shari xarakterlik qariniyatini cheklash. Ishga parchaliksiya topshirdi vatandoshim. Endi buni obdan o'qib, obdan o'rganib, tahlil qilib, yangi saylangan Amerika Qo'shma Shtatlarining prezidenti Donald Trumpning 1-oyning 20-kuni Aqsaroyga kirib, boshlaydigan, yo'l qo'ydigan siyosatlari. Va sizga Allohdan talab qilimizga kuch nusrat ato qilsin prezident Trump. Kuch ato qilsin. Sizga har joyda Alloh omonlik ato qilsin. Biz Xudodan shuni tilaymiz. Sizga kuch va omonlik ato qilsin. Barliq siyosatingizni qo'llaymiz prezident Trump.
Başta aytilgandek bu bir tarihi fürsat. Amerika üçün tarihi fürsat. Biz Uygurlar üçün, Tibetler üçün bir tarihi fürsat. Bütün dünya üçün bir tarihi fürsat. Ben dedim, şuna Amerika'da zor özgürüş. Meyli işki cihati, meyli taşki cihati yüz berdi. Bu yüz beriş Prezident Trump'ның kolu bilen işga aşırıldı ve Prezident Trump'ның siyaseti bilen başlandı. Dedim vatandaş.